Aziz teletomoshabinlar, bugun tarixiy kun. Millioner shouda ilk super yutuq. Ilk manzil esa Bekobod shahri. Biz g'olibimizga 100 million so'm miqdoridagi yutuqni olib boryapmiz. Ammo g'olibimiz ko'rsatuv davomida bu pulni nimaga sarflamoqchisiz degan savolga Xudo xohlasa mashina xarid qilaman deb javob berdilar. Shunday ekan, g'olibimizga Cobalt avtomobilini ham olib boryapmiz. Ko'ramiz, nimani tanlar ekanlar. Cobalt'mi yoki 100 million so'm? Birgalikda kuzatamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum Bekobod. Xush kelibsiz barchangiz. Biz o'ylamagandik, birinchi manzilimiz Bekobod bo'ladi deb, lekin bundan juda ham xursandmiz. Sizchi? Haqiqatan ham kutilmaganda birinchi millionerimiz, birinchi haqiqiy millionerimiz Bekobod shahrida istiqomat qiladigan inson bo'lib chiqdilar. Biz bundan juda ham xursandmiz. Barchangizni tabriklaymiz bu bilan. Haqiqatan ham ularni ko'zlaridagi xursandchilik ko'rdinglarmi efirda? Juda ham omadli shahar ekan Bekobod. Aka keldilar, shunda sharlarni ochdilar-da 100 million bor. Qaytib keldilar, olib borib berasizlar o'zingizlar deb. Olib keting desak ham, yo'q, olib borib berasizlar, mahalla ko'rsin dedilar. Aytdim, xo'p, Bekobodga mehmon bo'lib borish bo'lsa, boraveramiz yana bir marta deb. Gap bo'lishi mumkin emas. Avvalambor barchangizni xush ko'rdik, xush kelibsizlar va bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Bugun yutgan inson xayrli akadagi omad har biringizda bor. Chunki Bekobodda bitta odam omadli bo'lib qolganlar uniqi bo'lmasligi mumkin emas. Har biringizlar omadlisizlar va har biringizga 100 million olib kelishdan biz faqat xursand bo'lamiz. Ana endi. Xayrli aka millioner. Keling, marhamat, sizning joyingiz bugun bu yerda. Sizga mikrofon, biz sizni tabriklaymiz. Mana butun xalqingiz yig'ildi bugun sizni tabriklagani. Rahmat hammaga, mana so'shingizlar nechilar, hammalaring yutinglar, hammaga omad. Rost ekan, mana. Hayajon hali ham ketgani yo'q. Xayrlaki, nechta suv ichdingiz? Nechta sharbat? 5 dona suv. 5 ta sharbat. 5 ta sharbat 30 ming so'm pul. 30 ming so'm evaziga 100 million. 100 million. Qanaqa endi o'zingiz qilyapsiz? Hayajon bor albatta. Hayajon bor, hayajon bo'lmasin aka, chunki puli ko'p odamda hayajon bo'lish kerak emas. Hayajonda pulni noto'g'ri sarflab qo'yishingiz mumkin. Lekin haqiqatan xayrli aka 100 million yutganlarida so'radik biz, efirda ko'rgan bo'lsangiz kerak, nimaga sarflaysiz endi bu pulni deganimizda mashina xarid qilmoqchiman dedilar. Avtomobil olish orzulari bor ekan. O'ylab qaradik, nima qilamiz xayrli akani ikki marta ovora qilib deb. To'g'risi ham hozir pulni ol, salonga olib borib topshir, kut mashinani. Xayrli aka, agar rozi bo'lsangiz, Cobalt. Cobalt eng oxirgi 4-chi pozitsiya avtomat korobka full dedi-yu, xuddi shunaqa Cobalt yap-yangi sizga deb olib keldik aka. Voy xayrli aka, voy. Mashinami pulmi? To'xtanglar, to'xtanglar. Mashina deganlar bitta qarsaychalaylik. 100 million deganlar. Mana narx farqiga bormaydi deganlar. Xo'sh, nima? Mashinami pulmi aka? O'zingiz hal qiling. Xohlasangiz maslahatlashing. Keling mana o'tirib ko'ring. Marhamat. O'tirib ko'ring. Ye, to'xtang aka, siz nimaga o'tirib oldingiz? Kim bo'lasiz siz? Ha, o'g'illar bo'lsangiz o'tiring, o'xshamaysiz. Mashinami pulmi? Mashina. Mashina deyishyapti aka. Xalq mashina deyapti. Mashina olamiz. Biz ham xursand bo'lamiz agar millioner yozuvli Cobalt Bekobodni bezab yursa. Mashina olamiz. To'xtang, mashina oladigan odam kalit topib tushmaydimi? Qoldirib tushdingiz aka. Kalit bilan minib ketamiz. A, xo'p, avvaling cho'ntagiga solib qo'ymaysizmi kalitini? Baribir o'zi oxirgi gap erkak kishi aytadi-yu, lekin keyin tinchlik bo'lishi uchun kenayim bilan bir maslahatlashib ko'ring aka. Kelinglar, kelinglar, bu yoqqa kelinglar, bu yoqqa. Kenay, tabriklaymiz sizni ham. Kenayim ham 1 million so'm yutganlar. Haqiqiy omadli oila. Kelinglar, kelinglar, bu yoqqa.
Hal qilinglar, mashinami, pulmi? Mashina olaramiz. Mashina olamiz, ha? Yoqdimi mashina? Keyin sizga yoqdimi? Endi qarang, berib turing, mashina bo'ldi, mashinani sizga olib kelganmiz, lekin Xo'sh, qayerlarga keling. Katta masala kapotda hal bo'ladi. Pulni ham olib qolaring bo'lmasa. Ikkalasi. 1 2 3 100 million so'm. Naqd. Xo'sh, qochinglar. Qayerlarga hal qiling. Qayerlarga siz uchun atalgan 100 million. Yuz million so'm naqd pul xolisingiz olib tekshirib ko'ring. Pul hozir mashina deb turibsiz. Yana bir marta so'rab ko'ramiz. Bekobod. Pulni oling deganlar, qarsichalinglar. Kobalt. Bir xil ekan. Pulni olamiz. Demak, oilaviy pul olishga qaror qildinglar. Aniq. Lekin siz mana bu chemodanda bekobod aylanib yura olmaysizmi? Kobaltni boshqacha aylanardingiz aka. Svetoforda yo'l berasizmi svetoforda? Mana yo'l berishar agar millioner yozib bo'lsa. Yo'q, pul olamiz. Pulni. Bo'ldi. Sochnaya dolina, millioner show hamda milliy telekanal nomidan 100 million so'm. Xayrli ekan, muborak bo'lsin. 100 million so'm. Millioner showda birinchi super yutuq sohibi Xayrli aka Bekobod shahridan. Xayrli yutuqlar muborak bo'lsin. Yutuqlar muborak bo'lsin. Ye mana. To'lli ham, to'lli bor bo'lsin aka. Iye, menga hammi? 100 million naqd degan yo'qmi? Bo'ldi, bo'ldi aka, men bu issiqda nima yetmayapti deb o'ylab turdim. Endi masa bo'ldi. Butun Bekobod ahlini yig'dik. Siz uchun, sizni hurmatingiz uchun kelishdi hamma. Endi kimdir rostdanmikin deb ham kelganlar bor-ku? Asosan sizni hurmatingiz deb kelishdi. Shuning uchun nima gaplaringiz bo'lsa, aytib oling, bular hozir tarqab ketishadi keyin. Hammalaringga kelganlaringiz uchun rahmat. Mana Sochi dalini eshitdik, rost ekan o'yin. Yutdik 100 million. Sochi dalinani boshliqlariga minnatdorchilik bildiraman. Ularga ham omadlarini bersin. Kelgusi ishlarida hammalariga omad tilab qolaman. Rahmat sizga. Qarzaylar bilan tabriklab qo'yamiz. 100 million so'm. Aka, hech o'ylaganmidingiz? Bir kun kelib, butun Bekobodni oldi, tanlashingizga to'g'ri keladi deb. Kobaltmi yoki 100 million? O'ylamagandim. Bugun shunday kun ekan aka. Bugun sizga shunaqa bir baxt nasib qilgan ekan. Butun yaqinlaringiz shu nasib qilsin shunaqa kunlar. 30 ming so'mga sharbat olib, yo'l kirasi bilan 60 ming so'mga akaga mana 100 million olib kelib berdik uyingizga. Rahmat sizga. Yana kutamiz, bu oxirgisi emas. Bu oxirgisi emas. Bekobod, har biringiz millioner bo'lishga haqlisizlar. O'ynaylar hammalaring. Va biz har biringizni millioner shouda kutamiz. Tabriklashingiz mumkin. Ko'pni olmagan bo'lsangiz ham biz sizni uyingizgacha olib borib qo'yamiz ko'pni. O'tiring aka. Hammalarni ko'rganimizdan xursand bo'ldik, umid qilamizki biz yana kelamiz. Millioner show Sochnaya dolina sizlarga minnatdorchilik bildiradi. Rahmat hammaga.